Ama xasiyeti bilan az olsa-mu bir degan shu deb qo'ygan men cho'menim xotnim berib turaman. Shuncha suratda dedim ekan. Şaptolluqda şaptol derim. 我觉得他拿着那个，他说拍皮球。 Yüzümün qılılığı canımın rayeti degan gap. Şimdi ben üç şeyini kıldım. Bunu bir şeyini kuzduk, yedik. Şunu açık getirdim. Ola hazır oylagan açık uçuymu xata. Ola hazır lasıp koygan bir şey ise gap. Hala, birliğiniz gapma. Karnına jügürse samanlaqçı.哎呀，一说唱歌，一唱歌我嗓子。没问题，我给你伴奏。 G'ayratkam o'zining limon ichishini bilmay ichgandim ha? Limon sürme içkinim. Limon sürme içkinim. Sen ichganing limon. To'g'ri, limon ichib. Az qandaq doğurdunuz, bana bir doğradınız. Kör baqa eskidiniz. Kızınız qarab. Ağırda muş qaptı. Hep geçmişsin, yaxshi qo'ymabsizlar. Gel çekilib ketdi. Gel çekilib ketdi. 1, 2, 3. Mübarek olsun. San'atkorlarning kishilarni jalb qiladigan o'zgacha xosliklari bo'ladi. Bizni qoyil qiladigan ulardagi talant va ishonch tuyg'usi. Urumchi radio televiziyasi bilan do'lan ovqatchiligi hozirlagan bu katta sahnada cho'lponlarimiz bilan texim yaqin oraliqda turib uchrasha olasiz. Bugun sahnamizda ikki kozir komanda hozir bo'ldi. Bunun biri aql farosat va qobiliyat mujassamlangan Obida gruppasi. Yana biri bo'lsa xoslik va talantni kozir qilgan Tret gruppasi. Ondaqda bugun zodi qaysi gruppa sizning kulki chekingizga hujum qila oladi? Zodi kim sizni qaqoqlatib kuldira oladi? Her iki grubunun ro'yi tayyorligi nihoyatda mukammal bo'lib, do'stona raqobatni shakl, o'yinni vosita qilib, eng oxirida yanada ko'pchilikka shodlik kulkisi bag'ishlashdi. Salam naq maydondagi mehmonlar, salam ekran oldidagi qadrli ko'rman do'stlar, salam qarxanchilar. Programmamizni ko'rishinglarni qarshi olamiz. Men riyosatchi Mahira Abdug'ani. Salam naq maydondagi aziz ko'rurmanlar, ekran oldidagi qadrli ko'rman do'stlar. Riyosatchi Adila Nijatdan har biringlarga o'tib salom, oliy ehtirom. Ko'rayotganinglar Urumchi radio televiziya stansiyasi bilan Shinjang Do'lan ovqatchilik cheklik shirkati birlashib ishlagan Obida Cho'lponlar sahnasi programmasi. Kulgan yuzlardan baxt parlaydi. Kuldirgan yuraklardan mehr muhabbat taraydi. Shundaq, bugundan e'tiboran ko'pchilik bilan yuz ko'rishgan Obida Cho'lponlar sahnasi programmamiz külkini asas qilgan holda dangliq cho'lponlarimiz, shundaqla xalq orasidagi talantlilar va ilg'or shaxslarni taklif qilib, o'zaro musobaqalashgan asosda qiziqarli o'yin turlarini asos qilib turib ko'pchilikka bahr ato qiladi. Demak, bugundan e'tiboran Obida Cho'lponlar sahnasi programmamiz ko'rmanlarning huzurida bo'ladi. Qadrli tomoshabin do'stlar, biz bugun programmamizning 2-sonini kutib oldik. Mana 2-sonda biz dastlabki qadamda o'tgan 1-sonda o'ynagan to'g'ri yetkazing. Bu o'yinga 5 nafar guruh a'zosi qatnashadi. Ularning orasini Erkatjon tam to'sib turadi. Birinchi a'zo xatni ko'rib, harakat orqali ifodalab, ikkinchi a'zoga yetkazadi. Ikkinchisi orqadagisiga yetkazadi. Eng oxirdagi a'zo riyosatchiga o'z faraz qilgan so'zni aytib beradi. Bu oraliqda qat'iy ovoz chiqarishga bo'lmaydi. Endi bu o'yinning qoidasini so'zlamsakmi, tomoshabin do'stlarimizga ham ekran oldidagi qadrli ko'rman do'stlarga oydin bo'lib bo'ldi. Biz yanala Sayibxon komandaningki mehmon komandaga yo'l qo'yishi bilan mehmon komanda dastlabki qadamda o'zlarining o'y fikrini va yoki bir jumla, bir maqol tamsilga yig'inchoqlab, do'stga yezish bilan Sayibxon komandasiga ko'rsatdi. Obida gruppasi tepib chiqdi. Tret gruppasi yezib chiqdi. Qani Qani Adila tayyorligi bitdimi? Endi biz gruppasi chiqqan mazmunni ko'ramiz. Xo'sh, Obida gruppasidagilar. O'z joyimizni topaylik. O'rnimizni almashtirib qo'yamdi. Almashtirib. Tulayverdi, erkin o'yin tursan. Almashtirib qo'yamdi. Qanday ahvolinglar tinchlikmi? Aytib beray.
Ben tipi bile. Berber bir kötü olduğunu ben bağırdık ya. İşkin almışsın ondan sonra. Rukiye kayfiyatınızda bu qitim şundan qiyin bir sual chiqibdi-da. Balkim achchiq kuchayib tragediyasi yana bir qayta takrorlanib qilishi mumkin. Berber tapanmaymiz. Demiş kasmayın. Tapmışsın ulan. Bu qitim kuchay unundan achchiq bo'lishi mumkin. Hayal qilibdimi Abida gruppasi? Bitti. Çatak yok bizde. Çatak yok bizde. Qirg'anchilar bir kulyapti-ku. Qiziqarli bir film chiqibdi. Ya Adiljonning ma'nili kulgunga qaragan chaqida og'inam tapalaydi deb o'yladi. Mana chaka ichiga kiring. Sizga iltimos siz anglaysiz. Ha, va bo'ldi. Super vaqt to'shdi. Vaqt to'shdi. Xasiyatda Abdukarim kamg'ulab bering. Qani Abida gruppasining naq maydoniga kelinglar. Abdukarimga bu qitim tapalaydigan deb turamsiz. Ters olarniki. Ağzını jum degandek qildi, shu ağzını jumay. Eng oxirgi javobingizni anglab boqaylik. Shu bir o'qituvchi doska birman xatni yozib, bir bola shuni xatga ağzını jum dedi. Super siz nima deb tushundingiz? Birligingiz gap bilan ifodlang. Bir vatildaq ayol birisiga pek gap ketdi. Ha, baştarak bir tushundim. Yeni bir şey anlasın degan gaplar. Ben mayak nersin kıl. Her kandak gapni qulog'ing anglasin, mayaqni anlamayaqdan chiqib ketsin. Ben şu açığı yaman birisi açığını keltirip koyaptı. Balısı yaptı. Şunu tanqitladim. Ondan to'g'ri tepdiman ku men. Shu bir ochiqaman o'qituvchi borsa tanqitlab ağzını jum dedi dedim ku. Dastlabki mana chakam nima xatni ko'ray. Kızım sana aytay kelinim sen anla diye. Bu kızım matrapta kelma, matraptimda seninki ya. Kızım matrapta kelma, matraptimda seninki ya. Kızım matrapta kelma. Undaq bo'lsa ishki guruh a'zolari joyinglarga berib, bu da mazmunni Abida guruhi chiqardi. Mayli Abida guruhi bo'lsin, mayli Tirt guruhi bo'lsin, yengishga zo'r ishonch bog'layotdi. Shuning uchun tirishayotdi. Guruh a'zolari bir yoqdan bosh chiqaryotdi, bir yoqdan qo'l chiqaryotdi. Qani Tirt guruhi tayyorlanganlar bitdimi? Hayratga tayyorlanganlar bitgan bo'lsa, Arzigulada Ruqiya, Cho'lpon. Yuqarı. Guruh a'zolarining ortiqchiligini yaxshi namoyon qilish uchun mana o'rin tartiblarini to'xtamay almashtiryapti. Kimning ifodalash iqtidori yuqori bo'lganligini Eskilik qilmaydi. guruhning shunday foydasi bor bo'lganligini eslatadi va Hayratga maydonga marhamatda. A grubunun gap so'zi bormi? Bormi? Bir yığılırız sizlerge. Uyanla kırınlar, uyanla gel. Uyanla taka.
Tırt korpusning a'zolari g'ayratqonning bir qo'lliq o'rlashtirishi bilan o'rin tartiblarni qaytadan bir ratlab chiqibdi. Qani, Kaloshi, Junbek xolimi. Junbek xolimi. Red korpus uchun qizg'in bir javob berib, bularningki ro'y kayfiyatiga yana bir alqish beraylik. Qani, Abida korpusga Mamatjon tomosha bilan ko'zlaydi. Biz burada ters neresi çıkamayız. Oldu mu? Çolpan tayyorlig'ingiz bittimi? Çolpanni pishqib ketyapti. Buyur. Ha. Çolpanni rasmiy beshi qatdi. Ha. Voy, g'ayratqon tushangandek. Shu yaxshi sifatiga o'xshaydi, ha? To'g'ri. Ha. Kaloshi. Ha, Kaloshi. Bo'lmadi bu Kaloshi. Ruqiya. Ruqiya. Hareket nait ko'ngli yotadi mama. Arzgilada. Arzgilada. Kirktal. Qani, qirt ko'ribsan a'zolarini e'lon qilinglar. Arzgilada. Nima dedi? Seni saqlab ko'zim to'rt bo'ldi. Seni saqlab ko'zim to'rt bo'ldi. Topdi. Mana resmi topdi. Nim dedi? Resmi topdi. To'g'ri topdi. Shunda to'g'ri topdi. Shunda to'g'ri topdi. Çavar topdi bu. Seni kütüp ko'zim to'rt bo'ldi deydi. Seni kütüp ko'zim to'rt bo'ldi. Tushunturdingizmi? Doni vodiyanchang sig'iladi demakchi. Bunda qaradim. Demak, muayyanlashtirdingiz, jazmlashtirdingizmi? 3 2 To'xtang, ha? Ketmayman. Ha? Ketmayman. Siz joyingizga turing. 2 To'xtab turinglar, to'xtang. Bo'ldi. Mana javobi Xayrgul Asad. Çünkü Xayrgul el qalbidan o'rnagan cho'lponlarimizning birisi. Xayrgulning ko'zidagi cho'ngligi, quloqdagi keligi hammadamga iniq. Shunga ishtik tasvirlab bersa Xayrgul chiqib qolamdi desam topamidi. Voy, chunchular, bu mening ko'zim. Ko'rib a'zolari joyinglarga bosinglar. Endi Yana bir qitimni o'ynashni qirt ko'ribsiga fursat beramiz. Qirt ko'ribsini hisobda 2 qitimli turishdi bor. Ha, bunda qilib, bunda qilib Bu kadar ıslah. Qani ko'rib a'zolar bir yerga kelib, bizga darhol mazmun yo'llab beringlar. Men vahshiy bir yigitda yaxam. Cho'lponning sal ochiq yomon. Men hech kim topamaydigan bir narsa o'ylashay deyotdi, ha. Qani Mayrada bizning tayyorligimiz bitdi. Voy, ma bizim elini kartımız kıldı. Bizning odiylar oqmaykin kiyilib bu qirt ko'ribsiz o'tib ketdi, ya. Xayrgulda Allahning tayyorligi bitibdi, bizningmi bitdi bu? Qani Her vakit. endi cho'lponning vujudida bir narsa his qildim men. Cho'lpon shunday keskin yo'sinda. Bilen basak. Qarasanglar cho'lponning kayfiyati shunday keskin. Xap bu qitim topalamdı, topamamdı. Meyli bir tapanmay, biz tapanmay Çolpan Gül'ünü hoşqı öteyli bugün. Çolpan Gül'ünü hoşqı öteyli bugün. Qanaqalar? Mehmetjon. Unda bo'lsa, bu da Xayrgul birinchisiga bosin. Shuna qilindi? Bo'ldi. Maqlamsa. Absopar ikkinchi. Xosiyat uchinchi. Mehmetjon to'rtinchi, men beshinchi turay. Guruh boshlig'ini o'rinlashtirish yaxshi mana. 3 2 1 başladık. İşkala o'rnalarga basanglar. Kira. Kirem dağ, maqon. Ve ikimiz kirishamiz mi?
G'ayratga, Ruqiya hammalarni kayfiyatlar shunda ustun qarsam, ha? Nima xatga? Diqqat. Ha. 3, 2, 1, başladık. Xayriyatdan bek olmaqa. Yine Abdusopur xasiyetim yetkizing. O'zgacha bir mazmundek turdi, ha? Qani xasiyetim Mamachaga yetkizdi. Endi shogird ustozga yetkizdi. Qani shogird qanday yetkizdi naq maydonni ko'raylik. Mamachan, ustozingizga bir yetkizib o'ting. Maqaysa, o'ylik chirkaslar aqasira. O'ylik chirkaslar aqasira. Maqa. Cho'lponda salachiq yomon turdi, kirib ketibsizlar. O'ylig'i chiqyapmidi. Qani, Abida Gurps marhamat. Abida Gurps marhamat. Tirit Gurpsi hamsa ishqi qo'lg'onlarni. Naq sezgur olib chiqdilarki, bizmi o'rvamsak ishchada qani? Abdukarimga nim dedi. Men bu qarab tepasam bo'lib qoldim. Hech qasinglar qarab. Men qarab, nim deydi? Kanzu shqat emas bu, ha? Qarsam bu shqatda qilib turdi. Qarsam bu shqatda qilib turdi. Dadiyanxo degan gap emas-da. Dadiyanxo. Hocam, çödingmi? Jazmlashtiramsiz. Menimcha shu Dadiyanxoga 80% yaqin. Dadiyanxoga 80% yaqin. 80% yaqin. Undaqda, Mamacha sizning aytganingiz shu bo'ldimi? Bu telefon olsam, kompyuterim uzilib ketdi dedi. Kompyuterim uzilib ketdi dedi. Ha. Balg'i. Sizga kelganda nimani fikr davri? Mana shu telefon qilsam puchur qilsam yo'q. Şimdi bu qilsam, telefonimga qo'yib etilsam, ana nima qilsam telefon qilsam qo'yib yo'q degan. Dadiyanxo yoki fashinchi degan gap bo'lishi mumkin. Sizni jazmlashtirmoqchi shundaqmi? Shqat chikanligini qanday bilib oldi? Sizga qama. Qani, cho'lpon. Men shu cho'lpon bek tutib olg'im kelib ketib, 3 xat degandek keldi, cho'lponning qopig'i qatcha turilib ketdi, qondoq qilgandi deb. Balki 3 nima xat degan bo'lishi mumkin. Nim degan sanlar. Ha? Lelekan. Hey. Ya to'g'ri ya xato olding, ha? Xato. Ha, bo'ldi. Yandinglar. Tugdi-ku. Javob. Ay, bu men konuşmadıga. Qaranglar, telefon degan gap chiqdi-ku. Keyin qo'y to'g'rimi? Oxirida bundan o'ynadim telefonni. O'ysam bum deyildi. Yana bundan o'ysam bum deyildi. Endi kan degan yuvishga. Abida Gurpsi yaqinlashdi, lekin topolmadi. Shunday bo'lgandan keyin yengilganga baralar. Endi Abida Gurpsi mazmun chiqirdi, Tirt Gurpsi topdi. Hayrat qilinglar, ha? Hozir natija shunday bir, ha? Hozircha ishlayapman. Bir. Endi Abida Gurpsi mazmun chiqirdi, endi do'stini beraylik, ha? Tirt Gurpsi topdi. Mana Tirt Gurpsiningmi o'zaro muzokaraga tushib ketdi, ha? Nima mazmun chiqirdigandi, maqol tamsil chiqaramdigandi, xat chiqaramdigandi, ism chiqaramdigandi, biz nima qilib o'yinib baqsaq bular degan holatda jiddiy kayfiyatga cho'kdik. Ruqiya izchil Abida Gurpsiga tikilmoqda. Balkim yo'ldoshining chiroyidan bilib olsam kerak degan bir uchurlarni umid qilayotgan bo'lsa kerak, ha Ruqiya. Siz yo'ldoshingizni chiroyiga qarab odat bilalamsiz? Nima o'ylaganini? Abdukarimga qarayaptim. Abdukarimga faqat qardingiz. Faqat qardim. Lekin Abdukarimga bak oldirashqo. Ko'rib a'zolari bak astoydillar. Shu topda ular o'zaro raqobatda ko'ngilli bo'lish uchun ham tepish ancha oson bo'lmaslik uchun nurg'un nuqtalarni o'ylashib turib chiqaryotdi. Mana taqozo bo'lyapti men nima chiqarganiga. Tirt Gurpsimi dal shu ishni muzokaralashyapti. Qani biz undaq bo'lsa Abida Gurpsi qaraylik. Xayrgilada tutma. G'ayrat aka, Gurp a'zolari kasanglar bo'ldi. Yana maydonga chiqadigan bo'lib qoldi. Bu qitim Abdukarimga Tirt Gurpsda o'zgarish bo'pti.
Ya'ni Gavloshi birinchi o'ringa chiqibdi, ha? Qani, Gavloni birinchi o'ringa olmoqchi. Gomalimni chiqqan to'g'ribdi. Men yana deb beray. Qazuch xat. Davlat tili to'g'ri gomalimni chiqqan to'g'ribdi. Duydina. Ne vanchen koy kandu. Oshunaqmi? Unda o'z tirik ko'ribisiga xil qulayliklar bor ekan bu qitim. Undaq bo'lsa Mamatjon bir ko'pchilik ko'z tuydi. Emese, yoldaşlar, mani kötü olma. İsimga men Çok teşekkür ederim. Hazır yazılgan birisinin ismiga Çok endi qizarchilik chiqarish bo'lmaydi, ha? Tegdi. Men kimman? Ben bu kaldım. Bag'asir harakat mo'llashyapti, ha? Qani Ruqiya. Ma'lum deray, ma'lum. Diqqat. Bo'ldi, qapqani men bilib oldim, ne demoqchi bo'ldim men. Tirt ko'ribsizlar a'zolar maydonga kelinglar. Va. Yana Orzuguldan javob berdi ekanda. Yengildik. Yana Orzuguldan javob berdi ekanda. Yo'q, mana nimdagi o'qidim, madaq. Abdukerim Abliz dedi. Nim dedi? Abdukerim Abliz degan. Mana hayratgan to'liq badafat Abdukerim Abliz degan. Men ko'rib Abdukerim o'zimni ko'rdim boya. Hayratkor, siz Abdukerim Abliz dedingiz mi? Undan so'z bo'lmaydi-da. Asli deganning haq davası bu nimen ifodalab turadi degan biz o'ylashimiz kerak. Deb bo'ldi bu. Mana to'xtanglar. Do'langunsi. Abdukerim Abliz emas. 刀郎就是唱歌的，刀郎你应该打。怎么表达才行？你这个打字刀郎舞嘛，刀郎舞嘛，刀郎舞嘛，刀郎舞嘛，哪是刀郎舞这是？ Shundaqla bizningki 2-san programmamizning birinchi o'yini to'g'ri yetkazgan o'yindagi cho'lpon kartasi o'xshashlar. Abida guruhiga ta'alluq qildi. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Qani ko'rishni Abdukerim o'z qo'lingiz bilan topshirib Oy, men qoldim bu yerda. Abdukerim Allah tabriklar Abrash. Abdukerim Mamatjon o'z qo'lingiz bilan topshirib beringlar. Afsus, bu qitimmo tirt ko'ribsi yengilib qoldik. Endi tirt ko'ribsidan qolgan biraylar ko'rib a'zolarimizga qilish orqali nomer ko'rsatsanlar bo'ladi. Bizning o'yin qoidamiz shu. Ha, nomer chiqarsizlar. Kim nomer o'rlab bersa bo'ladi? Adila, mana yengilgan guruhimiz aniq bo'ldi. Cho'lpon yengilgan guruhiga vakolatan naqsha o'rlab bergan. Cho'lponning naqshasini mamlakat ichidagi barliq qarindoshlarga yaxshi biladi. Parlaq yo'l programmasi orqali Cho'lpon o'zining talantini namoyon qilib bizni iftiqorlantirgan. Sizning anglığınız vardı? Albatta, bizning Men Cho'lpon guruhisida, Men Cho'lpon programmasida biz cho'lponlarimiz bilan birlikda o'yin o'ynash fursatiga emas, yana esil san'at nomerlaridan hozirlanish fursatiga ega bo'la olamiz. Qani, Cho'lpon, marhamat.
Qadrli tomoshabin do'stlar, ekran oldida ko'rmanlar. Navbatda biz ikkinchi bosqichlik o'yinimizga kiramiz. Ikkinchi bosqichlik o'yinimizning ismi Bir kuningga. Qo'shilib beraman. Kim kimni kuldirdi? O'yinimizning qoidasi bundaq. İkinci oyun bir külüne. Bu oyunda bir taraf a'zolari eg'iziga suv to'ldirib turadi. Qarshi taraf a'zolari xilma-xil usul bilan ularni kuldirishga tirishadi. Kulib a'zo soni ko'p taraf yengilgan bo'ladi. Undaq bo'lsa, biz Abida mineral suyini ichishga tirit gruppasini taklif qilamiz. Turma başlığı 3 nafar a'zoni talab qilsangiz bo'ldi. Ya'ni qaysi 3 aylan bu musobaqaga qatnashadi? 3 odam bir guruhdan 3 odam vakil bo'lib qatnashadi. Şanlarla qatnashamizlar. Ha, yaxshi. Qani xizmatchi xodimlar, Abida mineral suyini naq maydonga keltirib bergan bo'lsanglar. Tirt guruhini tayyorlab bitgan bo'lsa, qani suvni ichsanglar bo'ldi. Abida mineral suyini to'ldirib ichsanglar. Liq to'ldirib turamiz, suvni. Abida guruhisidan tayyorlanlar bitdimi? 3 2 1 başladık. Qaraysizlar, cho'qim uduldagi guruh a'zolari qaraysizlar. Ko'zinglarni aptil chiqib bo'lmaydi. Qanda aptal tutunlar. Qanda aptal tutunlar. Oy yuqya, baba. Yuqya çok yapıyordun ap. Hareket almıştır bakandınız ya Mehmetcan. Hadi kırın o. Az kaldı kim yetişki. Kaptıklarım kararız bunu. Arzugulda ko'zingizni qochirmang, ha? Men zo'rla vaqt qarab qo'yaman. Cho'lpon cho'qim xaziyatamning o'ziga qarang, ha? Bu Arzugul kızdıqandaki emas. Vaqt to'shtirgan bo'lsa qarab qo'ysanglar bo'ladi. Hozir ishim yo'q ku. Ba. Kulmaydisin bu. Meni kılmışsın. Yansınmış. Oxirgi 5 sekundda 5 4 3 2 Tirit guruhisi yengib chiqdi. Endi mineral suvni Men ichaman. Abida guruhisiga beramiz. 3 odam qaysinglar ichsizlar? Abdikrimga kelin. İkimiz bir işçiler aka. Bizi kıldırın. Ey beni kıldırdı şular. Kıldırdı şular. İşte başlandık mı? Başlagan çıçınlar. 3 2 1 başladık. Peyşembilik seni. Peyşembilik. Doldurup alımız. Yani kimin ağzı su var? Peyşembilik. Boşan günün aşkışı ben de. Peyşembisi onu. Ya kadar ağzını su var mı bunların? Ha? Neymiş ki sana su oynasanlar, ben işkip küldersanlar buldu. Musobaqamiz natija aniq bo'ldi. Tirit guruhi g'olibiyat qozondi. Muborak bo'lsin. Endi Adila, bularni qanday jazolaymiz? Abdukerimjon, sizlarni jazolaymiz endi. Yengilib qolganinglar uchun. Adila. Tunji o'yinimizniki mukofoti albatta. Biz jazolab bo'ldik, qoldi o'ziga po'qo. Abdukerimjon sizlarni jazolab qo'ydi. Allah jazolab bo'lgan bo'ldi, deyish bo'lgan biz.
Bunu da ondaqda bizning birinchi son programmamizning ikkinchi o'yinining oxirida yengib chiqishsi bizning Tret gruppamiz bo'ldi. Sizlarga bir tane cho'lpon kartimiz sovg'a qilindi. Muborak bo'lsin. Ondan başqa albatta yenganlarga mukofot bo'lgankan, yengilganlarga o'xshashlar programmamizning qaysi bo'yicha jazo bor. Bu bosqichning jazosi nima deganda, mixliq taxta ustida usul o'ynash. Oyoqni soldiganda, oyoqni silib, yalan oyoq usul o'ynaydi. Mixliq taxta ustida. Buningda muzik qo'yiladi, muzikaning ritmiga tushirib, cho'qim o'lchamlik o'ynash kerak usul. Muzik to'xtig'icha o'ynash kerak ekan-a? Unda bo'lsa bizning muzik to'xtig'icha emas, 4-5 kun to'xtamay usul o'ynay oladigan Mehmetjon bor. 4-5 kun to'xtamay usul o'ynay oladigan Mehmetjon bor. Ayakını salamdı sen bunda. Saladı. Ha, selamla ha. Paypaqni salayman. Paypaqni sanmaydi. Ha, bo'ldi. Men men tuqashtiraymi? Bitta bo'joq. Boshlamdi. Men tuqashtiray. Ha, javob. Yaxşı oynab berdi. Mehmetjon. Japat attınız. Kapını qanab ketdi. Ko'rpaz alırımga. Ko'rmasam bo'lmaydi. Buyur boda. Boda. Lazım akam. Undaq bo'lsa, biz ikkinchi bosqichlik o'yinni oxirlashtirdik. Rahmat sizlarga. Endi davomli 3-chi bosqichga qadam qo'yamiz, ma'qulmi? Bo'lamda. 3-chi bosqichga qadam qo'yaylik. Naq maydondagi va ekran oldidagi qadrli ko'ruvchilar, ko'ryapsizlar. Abida Men Cho'lpon programmasi. Programmamizning 2-son, 3-o'yin turi boshlanish oldida turadi. Programmamizning qaysi bo'yicha bu bosqichni biz yanala o'xshashlar naq maydondagi korxonachilarimiz bilan birlikda o'ynaymiz. Bu o'yin turimizning ismi bo'lsa, qistirma to'p usuli. Üçüncü oyun, şar oyunu. Bu oyunda her iki taraftan iki a'zo bir bo'lib, cho'ng to'pni dumbisiga qisib usul o'ynaydi. Qaysi tarafning to'pi baldir yerga tushib ketsa, shu taraf yengilgan bo'ladi. Onda bo'lsa o'yinimizni rasmiy boshlab ketsak, ishki guruhi bilan Abida guruhining guruhi boshlig'i chiqib, naq maydonimizga 2 nafar korxonchini sahnimizga birlikda o'yin o'ynashni taklif qilgan bo'lsa, ma'qul, shunaqa qilgan bo'lsak. Ben bu Lenda'nı tanlay. Yeşil yaprağını tanladım. Qani, marhamat. Hayratga? İran şirketi Munira'na. Qani, Munira. Qani, Berginazga Yaqubjon apandi, marhamat. Trade gruppasiga Berginaz şirketi bilan İran şirketi hamkorlashuvchi bo'lib ketildi ya. Abida gruppasiga bo'lsa Yeshil yaproq bilan Lenda Adila xonim hamkorlashuvchi bo'lib ketildi. Undaqda
Abdukerimka, bu oyun turimizni g'ayratga boshlab ketaylik. O'zinglar guruhinglardan 4 odamni bekitsanglar bo'ladi. Karxanchilar bo'lsa-mu bo'ladi buning arsida. Qani, unda bo'lsa, tayyorlig'lar bitganda o'yinni rasmiy boshlaylik. Topni qisib olinglar. Unda bo'lsa o'yinimizni boshlaymiz, ha? Tayyorlik. Qo'limiz bilan to'pni tutib olishga bo'lmaydi, ha? Qisib olishga bo'lmaydi to'pni. Bilak bilan qisib olishga bo'lmaydi. Cho'qim dumbimizni tegidi. Unda bo'lsa, chaynak tegishga bo'lmaydi. Tayyorlig'inglar bitdimi? Bitdimi? 3, 2, 1, boshladik. Yengilgan taraf nait aniq ayrıldı. Bizning tirik guruhi bir dona cho'lpon qarsiga erishdi. Muborak bo'lsin. Mehmetcan bilan Abdusopurning harakati nihoyat o'lchamlik, nihoyat har bir ritmga tushgan bo'ldi. Rahmat ko'pchilikka. Yaxshi maslashdilar, rahmat. Yaxshi padonlarni ko'rsatganlar. G'ayratjon bilan Munira xonimning maslashishi nihoyat yaxshi bo'ldi. Demak, korxonchilarimiz bilan bizning san'atkorlarimiz shunaqa yaxshi maslash, yaxshi programmalarni chiqaryapmiz. Demak, hamkorlikda eng go'zal ishlarni qilib bo'ldi ekan. Endi yengilgan tarafdagi Muhammad Emin apandi bilan Adila xonim o'z shirkatlarining mahsulotlarini yengib olgan qaltislarga sovg'a qiladi. Bu jazo. Bu sizlarga berilgan jazo. Qani. Salom ustozlar, cho'lponlar, el qalbidan o'rin bergan, elni ko'ldagan, xalq qalbini e'tirof qilgan cho'lponlar. Bugun jafo chekdinglar. Sizlarga rahmat. Men Go'har bog' suv chekti shirkati nomidan bizning shirkatimizning faxrlik mas'uliyati Yeşil Yaprak yurishlik suvli yarmilaridan va minglarga bir sovg'a qilsam qabul qilsanglar rahmat. Yaxshimisiz do'stlar, hammalarga salomlar bo'lsin. Men Dolan shirkati tarmoqidagi Xinjiang Liyanda fan texnik shirkatining qurg'uvchisi Adila Ilg'ar. Mushu munosabat bilan tutib guruhga ham mening sababimdan tutib qo'ygan guruhimga shirkatimiz bozorga solgan sog'lomlik mahsulotlari, choch yuvish, choch asrash mahsulotlari va shundaqla qayerlikni kechiktirish, teri asrash mahsulotlarini sovg'a qilaman. Shundaqla shirkatimiz mushu har oylik 4 sondan o'zib chiqqan guruhga har oyda 50 million mukofot bilan ta'minlaymiz. Ya'ni yillik mukofotning kattasi. Ya'ni yillik mukofot 600 million bilan ta'minlaymiz. Adila, rahmat sizlarga. Bugun yengilish qaraganda ko'ngillik o'ynashni asos qildik.
do'stlikni asos qildik, qarindoshlikni asos qildik. Didor g'animat fursatlarni asos qildik. Rahmat sizlarga. G'ayratga sizlarning guruhingizga japotatdi. Abdukerim kaslarning guruhingizga japotatdi. Rahmat sizlarga. Tirik guruhi bilan Abida guruhi to'limi qalbsiz. Ko'rman do'stlar, korxonchilarimiz bilan hamkorlashib, to'limi ko'ngillik o'yinlarni tamomlab oldik. Bizning xushalliklarimiz uzilib qolmaydi. Demak, bu sonimizda Abida guruhi 2 qarshi 3 natija bilan yengib chiqdi. Muborak bo'lsin. Kelarki son programmalarımızda biz çolpanlarımız bilan birlikte sizlarga teximiz zo'r shodlik va xo'shallik ato qilishni tirishimiz. Kelarki son ko'rishga omon bo'laylik. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh do'stlar.